Mana shu yerda tarbiya topgan bolajonlarimiz doim eng kamida viloyat hokimlari bo'lsin, ular ham katta odamlar bo'lsin. Men o'ylayman, prezidentimizning shu qilgan mehnatlari, xudo xolasa shu qildirayotgan harakatlari mana shu yerda tarbiya topgan bolalardan Boburlar chiqadi, Amur Temurlar chiqadi, Beruniylar chiqadi, Ibn Sinolar chiqadi. Yana bir marta hammalaringni qo'shaloq bayram bilan tabriklayman.